Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Abdulhay darvozalarida. Kimi darvozasi bitib qolgan, kimi darvozasi bityapti, boshlangan darvozalarni полный обзор ini tashlab o'tamiz. Qo'qon shahrining darvozasi, darvozamiz полный ideal holatda bo'lyapti. Qochoq chiqdi, juda ham chiroyli, pichilishlari ham, materiallari ham, o'zi darvozani o'zi qochoq chiqyapti. Inshaalloh, darvozamiz ikki qavatli bo'lyapti. Полный original, ichilariga шумка lar bilan chiroyli holatda qilib qilyapmiz. Форс bo'ldi, шарнир tomon 2.1 bo'ldi. Bu yoqlari 1.5 плюсовой bo'ldi. Qora profil ishlatdik, обязательно форс bo'lgan. Mana форс bo'lgan обязательно. Darvozamiz o'ta ideal holatda bityapti. Qo'qon shahrining darvozasi. Ukam YouTube'dan ko'rib заказ berganlar. Qo'shib qoldi. Endi bu yerda Uch tumani Xizrobod darvozasi bo'lyapti. Mana bu darvoza Qashqadaryo Shahrisabz darvozasi. Bu ham ikki qavat шумка bo'lgan. Eng full variantda bo'lyapti bu ham. Починный li шарнир lar uchtadan qo'yilgan. Darvoza сплошной ochilgan hisobiga uchtadan qo'yilgan, xudo xohlasa, mana sifatlariga, качество lariga javob, original holatda bo'lib chiqib kelyapti, xudo xohlasa. Mana bu darvozamiz Uch tuman Xizrobod darvozasi. Xudo xohlasa, kuzatib tursani qolgan darvozalarni ham tashlab o'tamiz. Navoiyni darvozasi tayyor holatda bo'lgan. Mana bu yerda ham darvozalar bitgan, tayyor darvozalar bor. Bu Andijonni darvozasi. Ukam bilan YouTube'dan ko'rib заказ berganlar. Mana bu darvoza Yozyovondan 5-6 kilometr pastroqda o'lchaganmiz. U ana bolasi. Xudo xohlasa, bu ham сварка dan chiqib qoldi inshaalloh. Mana bu darvozamiz ham ajoyib darvoza. Bu yerda ham bu seximiz ham ish jarayonlari avjida. Bu yerda endi qanaqa darvozalar desani, okalar, darvozamiz o'nli швеллер. Surxondaryo darvozasi, полный darvoza bezilov bo'lyapti mana. 1.3, eng qizig'i 1.3 плюсовой bo'lyapti. До конца 1.3 плюсовой bo'lyapti. Tevalar нежный holatda lazer bo'lgan. 1.3 плюсовой bo'lyapti. Mana bu darvozamiz Sirdaryo Sayxunobod darvozasi. Bu ham o'sha original 1.8lik, to'rt tomoni egilgan, o'sha eng full varianti bo'lyapti. Sifatli, yaxshi darvoza tayyorlagan tanishlaringlarga shu videolarni tashlab qo'ysalar, original, sifatli, sifatiga javob beriladigan darvozalar Abdulhay darvozalarida aloqadamiz. Sog' bo'linglar, charchamang.